3. Assalomu alaykum do'stlar. Bizani hamkorlarimizdan biri Agrobank bankimizdan sovg'a kelibdi, hayitli kelibdi. Hayitli, ya'ni 20 ta eng saralash, eng hozirgi paytda zamonaviy bizneslarni kitoblar do'stlar. Endi dehqonchilik agro yo'nalishi bo'yicha Agrobooks. Batta endi nima desam bo'ladi? Короче, dehqonchilik bo'yicha soqa qilaman degan videolaringiz, ilmlar hammasi shu yerda bor. Eng qizig'i bor, bu kitoblarni elektron variantini siz Agro 100 ta kitob degan bot orqali skachat qilishlaringiz mumkin. Men opisaniyaga kirishga yozib beraman shu botni. Foydalaninglar, hozirgi paytda ilm dehqonchilik bo'yicha biznes qilmoqchimisiz, zo'r qilmoqchimisiz, yaxshi foyda qilmoqchimisiz? Oldin kichkigina kitob ham uchun kelmas. Kichkigina o'sha sohani bo'yicha mana misol uchun Dukak Lexington'dan mana shu sohani cho'tki o'rganib chiqing, mana shu kitobchani o'qib chiqing. Ana undan keyin mana shunda siz daromad qilish ehtimolingiz 99%dan ko'proq oshadi. Sog' bo'ling. Rahmat Agrobankga va Agro kitob Agrozaminga umuman bizning hamkorlarimizga rahmat. Sog' bo'ling.